Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Astrobob kanali. Do'stlar, bugungi videomizda yana bir obunachimizning akkauntiga kirib, 5443 ga ilojimiz boricha material yoki joker maskani olishga harakat qilamiz. Demak, bugungi videomizni ko'rishga tayyor bo'lsangiz, kanalimizga albatta obuna bo'lib, videomizga bittagina like bosib qo'ysanglar, men juda ham xursand bo'lardim. Qanaysa, boshladik. Give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see.